Assalomu alaykum hammaga, Coffee Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videorolikimiz yangi kelgan SKS-ga 10,000 BC sarflab ko'ramiz va nimalar tushar ekan. Bu BC-larni yangi akkauntimizda sarflaymiz. Bu akkauntimiz hozirda riskda. Va kimga BC va 100 yillik kerak bo'lsa, menga murojaat qilishingiz mumkin, o'zim sotib olib beraman. Xo'p, biz yangi akkauntimizga 10,000 BC soldik va 10,000 BC-ni M416 ledningni 4 qilguncha va AKM ledningni 3 qilguncha ishlatamiz BC-larni. Demak, bo'lmasa videorolikni boshladik. Mana biz 5000 BC-ga ham o'zimiz qilmoqchi bo'lgan narsalarni qilib bo'ldi. Ya'ni M416 ledningning 4-chi rubin va AKM ledningning 3-chi rubin qildik. Biz men uchun eng yaxshi anaqa open case bu. Mana shu S case bo'ladi. Bugungi videorolikim shundan iborat edi. Hammaga rahmat, sizlar bilan Coffee Gaming bo'ldi.